Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Bugun 24-may. Sklatimizdagi barcha mahsulotlarimizni birma-bir ko'rsatib, narxini qisqacha aytib ketishga harakat qilamiz. Manzilimiz Mo'ljal 5 robot yo'ldan kelishda 5-chi maktabni oldida. Xo'sh, birma-bir boshlab ketamiz. Nonvoychilik uchun, yeyish uchun unlar nonga. Bildir unimiz kichkinasi 108 000, kattasi 215 000. Marvarat unimiz kichkinasi 108 000, kattasi 215 000. Soliha unimiz 25 kiloligi 110 000 so'm, kattasi 220 000 so'm. Navoiy Gold kichkinasi 108 000, kattasi 215 000 so'm. Unlarimizni sifatiga garantiya beramiz. Unlarimiz har haftaga yangilanib turadi. Kepaklarimiz, 3 xil kepagimiz bor. Qisqacha aytib ketaman. Rossiya kepak 68 000 so'm. O'zimiz mesni unli kepagimiz 68 000 so'm. O'zimizda ishlab chiqarilgan qazoq bug'doydan ishlangan kepak 68 000 so'm. 3 xil kepagimiz bor. Ulardan ham har xil abyomlar bor. Chorva uchun qara unlarimiz. Makka jo'xori uni. Kukruz uni. Makka jo'xori. 3400 so'm. Zavod uni. 3100 so'm. 40 kilolik qopi 125 000 so'm. Arpa uni. O'zimiz Tegirmondan ishlab chiqaramiz. 3500 so'm. Arpa uni. Bug'doy uni o'zimiz Qara Tegirmondan ishlab chiqaramiz 3300 so'm. Tariq uni 2600 so'm. Bu qazoqdi. Nom bo'lmaydigan uni. Qazoq birinchi sort un 50 kiloligi 160 000 so'm. 3-chi sort unimiz qopida 305 kilo bor, narxi 105 000 so'm. Don mahsulotlari. Bug'doy 3000 so'm. Arpa 3300 so'm. Makka jo'xori 3200 so'm. Tariq 2,5 ming so'm. Tovuqlar uchun tuxum yo'nalishiga aralashma yem 4200 so'm. Sudanka urug'lik 11 000 so'm. Birollar jo'jalar yemi birinchisi 8,5 000 so'm. Ikkinchisi 8 000 so'm. Chorva uchun mineralga boyitilgan tuzlar donasi 9 000 so'm. Rasmiy tuzlar mol uchun qopi 40 000 so'm, 50 kilo bor qopida. Qozoq unlari 50 kilolik 160 000 so'm. Nonga bo'lmaydi, chorvaga bo'ladi. Mol tosh tuzi 1000 so'm, oltinga 800 so'm. Bug'doy yarmi 3400 so'm. Oltinga 3200-3300 qilib beramiz. Makka jo'xori yarmasi 3400 so'm. Optimga kelishamiz. Arpa yarmasi 3500 so'm. Ishlab chiqarish o'zimizdan, tegirmon xizmati ham bor. Korumlarimiz 40 kilolik qopda 135 000 so'm, optim 10 kiloga kelishamiz. Ko'paytirish, semirtirish uchun effektivni. Sifati zo'r, toza mahsulot. Rossiya kepak granulasi. Rossiyada ishlab chiqarilgan. Toshkentgacha vagonda keladi, bu yog'iga o'zimiz mashinamizni olib kelamiz. Yog'li taxta kunjaramiz 5000 so'm. Juvoz yupqa kunjara. Moyligi 4700 so'm.
Samarkand Road. 4800 so'm. Sifat zo'r. Semichka kunjara. 2-chi yurti. 2500 so'm. 1-chi yurti 2800 so'm. Barcha mahsulotlardan abyom bor. Mahsulotlar har kuni almashtiriladi. Yana qancha qolib ketgan, olinmagan narsalar bor. Keyingilarda davom ettiramiz.